العقاب. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xo'p, qishlog'imdaman. Qishlog'imni bir tabiatini ko'rsatgim keldi. Bu orqamizdagi bizni uyimiz oldidan oqib o'tadigan suv. Buloq suvlari. Shu suvdan ichamiz. Bu buloq suvi toza suv hisoblanadi bizda. Bizga taxminan 7-8 km teparoqda tog' bor. O'sha tog'ni suvidan deyishadi. Bizni qishloqlardan o'sib chiqqan. Qaynab chiqqan bizning uyimizning ichida ham buloq suvlari bor. Alohida buloq suv qilib qo'yganmiz. Hozir qishlog'imiz to'g'risida bir ozgina jonli muloqot qilay dedim. Bizning uyimiz mana shu joyda, mana qishloqlarimizda yuribmiz, aylanib. Sekin uy ichiga kiramiz. Uyimizning ichida buloqlarimizni ko'rsataman, hovlilarimizni ko'rsataman inshaalloh. Keyin ozgina qisqaroq suhbatimiz bor dahriylarning shubhalariga qarshi. Inshaalloh uni ham suhbatlashamiz. Uyga kirdik, mana biz uyimizga kirib kelyapmiz. Bu kiradigan darvozaxona deymiz. Darvozaxonadan kirib bu joyda mehmonlarimiz. Bu bizni o'zimizning uyimiz ichkariga kirib bu yerda turamiz. Narida tomonda ham hovlilarimiz bor. Hovlilarga kirib keldik mana. Hovlimiz 10 sutik atrofida. 10 sutik atrofida. Bu bizi hovli mana. Hovlimiz Muhammad Nur, Muhammad Sodiqlar o'ynashyapti. Mana bu joyda tashqarida ko'rsatgan suvimiz mana. Tashqaridagi suv mana bu yoqdan qaralsa uyimiz ichidan. Ha, şu uyumuna. Bana bu bizi uyumuzu içinden çıkan blok. Bu blokdan su içemiz biz. Su cüde tınık. Hani görüşünüz mümkün. Cüde yan tınık. Bu suyun hususiyetleri var. Hususiyetlerden biri kışta ılık böyledi. Kışta kolyizi suya salsayız ılık ısık böyledi. Yani kaynağı olmaydı, ılık böyledi. Yozda o'ta muzday bo'ladi. İçsangiz chanqog'ini bosadi, hatto qorin to'ydiradi bizning suvlarimiz. Bizda shunaqa mashhur gap bor, qaynatma sho'rvalarimizni shu suvdan qilamiz. Boshqa hech joyda o'xshamaydi bunga o'xshagan. Suvimiz shunaqa yaxshi, ajoyib suv. Shu bir lirik chekinishga o'xshash bo'lyapti mana. Qishlog'imizdagi uyimizni kichkina-kichkina qilib aylantirdim. Endi biroz suhbatlashamiz inshaalloh. Suhbatni sababchilardan biri menga ovozim eshitilyapti inshaalloh. Menga bir yaqin, ya'ni yaqin deganda do'stlarimizdan bir kishi savol jo'natdi. Dahriylarning shubhalariga opalari tushib qoptilar. Dahriy tushunchadagi odamlar ularni aldagan, ya'ni ba'zi tushunchalar bor. Dahriylar to'qib olmagan tushunchalarni bu dahriylarga missionerlardan ko'chib o'tgan, ular ko'chirib olgan ba'zi tushunchalar bor. Qur'oni Karimni, hadisi shariflarni o'zaro bir-biriga zid deb ko'rsatishga urinadigan toifalar bor. O'sha toifalarning ba'zi shubhalari bor. O'sha shubhalariga javob so'rabdilar. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo Baqara surasida aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. La ikroha fid-din. Qad tabayyana ar-rushdu minal ghayy. Faman yakfur bit-taghuti va yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwatil wuthqa lam fisama laha. Wallohu samiyun alim." Mana shu oyati karimada Alloh subhanahu va taolo "La ikroha fid-din" degan. Dinda ikroh yo'q, majburlash yo'q degan. Din
İslam dini insanlarını özüge mensup kılıçlık için mecburlamaydı. Mecburlagandaydı, başka din vekillerini dinden çıkışlıkka mecburlagan bu kalardı. Buna kakamaydı. Kim de kim İslam dinini özünün ihtiyarı bilen kabul kılmese, onge Müslüman mes de muamele kıladı ve uşa Müslüman olmagan adamın özünün fikri esasları, kanun kaydaları var, uşa esasda onge muamelesini kıladı. Bana ahli kitap buysa, ahli kitap muamelesini kıladı. Nasrani buysa, Nasrani muamelesini, Yahudi buysa, Yahudi muamelesini kıladı. Hop. Hop. Endi bir hadis şerif var, Abu Davud rahimahullah sunallarda keltirganlar. Men beddele dinehu faktuluh degen hadis. Kim de kim dinini özgertirse onu öldürinler degen hadis şerif. Sahih hadis. Bana şu sahih hadisini keltirip, bana hadiste kim dinini özgertirse öldürinler diyepti. Kur'an-ı Kerim'de bulsa la ikrahati fi din, dinge mecburlaş yok diyepti. Kanakası ki bu ikkalesi birbirine muvafık boladı. Dip fitne kozgaşı yaptı. İmange, Müslümanlarının asasige, dinige şubha salışlıkke hareket kılışı yaptı. Bazılar bu şubhage şu yaptıyken. İlim asası da örgenilgende idi. Bu cayda hiç kanaka birbirine taarruz, ziddiyet yokluğunu körgen bolardık. İlim asası da bu megelliği uçun bu matnlarni taqdim qilayotganlar shaxsiy g'arazlari, adovatlari bilan islomga dushmanlik qilmoqchi bo'lgan odamlar bo'lganligi uchun ba'zilar aldanyapti. Dinda majburlash yo'q bilan kim dinini o'zgartirsa o'ldirsin degan hadisni oyat bilan keltirib, o'sha besunnatlar ham, ya'ni hadis inkorchilari ham foydalanishadi. Mana hadis Qur'onga oyatga zid deyishadi. Kim dinini o'zgartirsa o'ldiring deyapti hadisda deydi. Ve halen ki Kur'an'da la ikraha fi din deyilgen deydi. Xullas, avval ham bir nece bar bu narsanı ta'kidlaganimizdek, dahriler, misyonerler, İslam'ga karşı düşmanlık kılgan şarşkınoslar ve besünnetler aynen bitti kazandan çıkkan, bitti ahlat çelekten çıkkan ahlatlar hesaplanadı. Dinge karşı, İslam'ga karşı adavatları bir kıl bularını. Faaliyetleri bir kıl, üslupları bir kıl. Bir-birlaridan iqtibos olishib, bir-birlaridan foydalanib islomni yomon otli qilmoqchi bo'lishadi. 1400 yildan beri qo'llari bo'sh. Hech narsa qilish olmayapti. Islom o'zining ideologiyasida, g'oyasida doimiy ravishda g'olib kelyapti. Vallohu g'olibun ala amrihi valakinna aktsaran nasi la ya'lamun. Allah o'zining ishlarida g'olib bo'lgan zotdir, lekin insonlarning ko'plari buni bilmaydi. Demak, Allohning dinining g'olib ekanligini, u xoh ma'naviy ma'noda bo'lsin, xoh ruziy ma'noda bo'lsin, xoh moddiy ma'noda bo'lsin, maydonda islom hech qachon mag'lub bo'lmasligini ko'pchilik bilmaydi, deyapti Alloh taolo. Ilmga nisbat beryapti. Demak, bilish bizga lozim bo'ladi. Biz bilishimiz kerak. Bilimsiz, ilimsiz hiç kaçan bir yakşı makamge, yakşı meydange çıkalmayımız. Şunu yakşı engelep, düşünüp yetişimiz gerek. Vakt geldi. Falancı undağ dedi, pistancı undağ dedi bilen ötmeyimiz. Biz özümüzünü, dinimizini, akidemizini meydanda himaye kıla aladigen seviyeye çıkışımız gerek. Ayetke kaytemiz. Allah subhanahu wa ta'ala la ikraha fi din diyebdi. Dinge mecburlaş yok. Oyat-ı kerimenin lugavi manası turibdi o'zi. Başka din adamlarını Müslüman kılışke mecburlaşı yok o'zi manası. Men beddele dinehu faktuluh kelimesi bulsa, kim Müslüman bugenden ki dinden çıkıp getirdiken bulsa, onge nisbeten ceza çağrısı kullanılı yaptı. Kana bötte birbirge zidlik? Zidmez. Bir adam Müslüman bulmese, onge Müslüman mes muamelesini kılına uğradı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hayotlari mobaynida qancha yahudiylar bilan yashadilar, qancha nasroniylar bilan yashadilar, ularning birortasini dinga majburlamadilar. Tarix asnosida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam
biror insonni islomga majburlab kiritganlari sobit emas, mumkin emas. Iloji yo'q buni. Yo'q, unaqa voqea hodisa yo'q. Islom qattabayyana rushtu minal g'oy. Botil yo'l bilan to'g'ri yo'l, haqiqat bilan botil ajrab bo'ldi. Ochiq oydin bayon qilindi. Kim iymon keltirsa najot topadi, iymon keltirmasa oxirati kuyadi. Dunyoda fiqhiy muomalasi qilinaveradi uni. İnsan sıfatı da muamele, medeniyeti İslam bilen birge davam ete uğradı. Ayet şunu ifade kılıyordu. Dahriler ve dahriler menbe sıfatı da agen uşa müsteşriklerinin, misyonerlerinin gepige göre İslam'da mecburlaş yok degen cümleni odamlar bir necha pag'onada tushunadi. Ba'zilar aytadiki, islomda majburlash yo'q degani namoz o'qisam namoz o'qiyman, musulmon bo'laman deb tushunadi. Namozga majburlay olmaysan deydi. To'g'ri, majburlash huquqi bizda yo'q, lekin islom bu jiddiylarning dini. Jiddiyat dini. Hazil huzul bilan islomga kirib olib, islomning ichida xohlagan ishini qilib yuradigan odam u jiddiy odam emas u. İslomga kirdimi? Avvalo aql bilan o'ylab islomni o'rgansin. Otam musulmon, men ham musulmon, bobom musulmon, men ham musulmon demasin. Aqidasini ilmiy asosda sobit qilsin. İslomga kirdimi? Endi islomning amallariga amal qilish kerak. Jinoyat qilsa jazo jazoga tortilish kerak. İslomda majburlash yo'qning asl ma'nosi islomga kirmagan boshqa din vakillarini islomga kirishlariga majburlash yo'q ma'nosida. Mana shu lug'at ma'nosi shu. Hadis sharifda bo'lsa, bu mavzu qatl mavzusining atrofida aylanganligi uchun dahriylar o'zlariga ergashadigan yoki qalblariga shubha solishi mumkin bo'lgan odamlarni tanlab qatl mavzusida islomni qotillar dini qilib ko'rsatishga urinish uchun shunaqa mavzularni olib kelishadi. Vaholanki islom dini o'z mansublarini islomni qabul qilgandan keyin islomdan chiqib ketishlariga jazo strukturasini qo'yishligi siyosiy ma'noda islomning asos boshqa tuzumlardan ko'ra ustun ilohiy bir tizim ekanligini ko'rsatadi aslida. Bu murtatni ushla hammasini o'ldir degan gapga kelmaydi bu gap. Bu islomning jiddiy din ekanligini siyosiy ma'noda himoyasi uchun kerak bu. Faraz qiling, bir odam musulmon bo'ldi, 20-30 kishi dindan chiqib ketyapti, yana dinga kirib kelyapti, yana dindan chiqib ketyapti. Nima bo'ladi natijada? Islomning jiddiyati yo'qoladi. Odamlar qiladigan ishlarining jazosi muhaqqaq ekanligini sezganlarida jiddiy yondashishadi. Bu faqat islomdami bu? Yo'q, hamma tizimda bor. Bugungi kundagi men demokratman degan davlatlarning hammasida bu sistema bor. Amerikaning bir qancha shtatlarida o'lim jazosi bor. O'lim jazosining asosiy beriladigan jinoyatlari vatanga xiyonat deb nomlanadi. Hozir Snowdenni ushlashsa, Rossiyaga qochib ketgan, Amerikaning CIA'sida ishlagan odam. Snowden mamlakat millat xoyini deb e'lon qilishgan ular. Agar ushlashsa, uni o'ldirish uchun o'ldirishlari mumkin. Snowden aytayaptiki, meni o'ldirishmasa, kimga garantiya bo'lsa boraman deyapti. Amerika o'ldirmoqchi, o'ldiraman deyapti. Amerika o'zining murtatlarini o'ldirishlikka qonun chiqarsa, u demokratiya bo'ladi-yu, islom dinga kirib turib, dinni sotib, xiyonat bilan dindan chiqib ketganlarga o'lim jazosini qo'llayman desa, xiyonat bu nima? Qotillik bo'ladimi? Qonun bu, siyosiy qonun bu. Amalda qanday bo'lgan? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu hadisni aytgan zot o'zlari hayot mobaynida yashab turar ekanlar, islomning ilk kunlari va islomning shariatni Madinada bir madaniy suratda tashkil qilar ekanlar,
atroflarda yürgen bir kança murtatlarını öldürmeganlar. Murtatlarını öldürmeganlar. Gapimga urg'u berayotganim, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamnin payg'ambar ekanliklariga tilida iymon keltirib, amalda orqadan turib xiyonat qilgan bir qancha odamlarni o'ldirmaganlar, qatl qilmaganlar. Ulardan biri Abdulloh ibn Ubay ibn Salul, munofiq. Qur'oni Karim uning zikrlaridan birini bizga bayon qiladi. La in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhal degan shu munofiq. Madinaga kirib borsam degan. Agar biz Madinaga qaytsak aziz xorni chiqaradi degan. Madinadan haydab quvib chiqarib yuboraman degan. Aziz deb o'zini aytgan, xor deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga aytgan. Bu aqida matnlarida ochiq oydin murtadlik. Payg'ambar alayhissalotu vasallamga munofiqona musulmonman deb olgan, lekin Madinaga kirib borsam Muhammadni u joydan chiqarib yuboraman, ya'ni xor u, uni chiqarib yuboraman Madinadan. Men azizman degan. Bu oyat Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tushgan. Shunda uning o'g'li sahobalardan edi. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning oldilariga kelib, "Ey Allohning rasuli, Madinada otasiga eng yaxshilik qiladigan inson menman. Otam murtad bo'ldi. Agar uni qatlini kimgadir buyurmoqchi bo'lsangiz, menga buyuring" dedi. "Boshqa odam otamni o'ldirsa ko'tara olmayman" dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam unga ijozat bermadilar, lekin u Madinaning qirg'og'iga kelib otasini kutib o'tirdi. Otasi kirib kelgan paytda aytdiki, "San la yukhrijannal a'azz minhal azal" deding. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni xor deding, sen o'zingni aziz deding. Allohga qasamki, sen xorsan, payg'ambar alayhi salatu vasallam azizlar. U zot ruxsat bermasa kirgizmayman Madinaga dedi. "Man baddala dinahu faqtuluh" hadisini aytgan zot, rahmatallil olamin bo'lgan zot ruxsat berdilar, otasini kirgizdiki. Ya'ni o'ldirmadilar. Zulhuvaysiralik bir odam payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam g'animatlarni taqsim qilayotganlarida kelib u zotga "Adil ya Muhammad" dedi. "Ey Muhammad, adolat qil" dedi. Ya'ni zulm qilyapsan dedi. Adolat qil, zulm qilyapsan dedi. Bu gap muttafaqun alayh, to'rt mazhabga ko'ra murtadlik. Payg'ambar alayhi salatu vassalom dek zota adolat qilmaydilarmi? Adolatlariga shubha qilyapti, shubha. Murtad bo'ldi shu gap bilan. Lekin payg'ambar alayhi salom uni o'ldirmadilar. Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu o'ldiraman deganlarida yo'q dedilar. O'ldirma dedilar. Yana bir taqsimda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib taqsim qilingan holatlarni ko'rib bittasi aytdiki, bu taqsimot bilan Allohning roziligini talab qilmadingiz deb payg'ambar alayhi salatu vasallamga haqorat qildi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Allohning roziligini istamasdan taqsim qilgan ishlar murtad bo'ldi o'sha gap bilan o'sha odam. Lekin o'ldirmadilar uni. Zubayr ibn Avvom radhiyallohu anhu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning tog'alari. Ya'ni tog'alarining o'g'li. Adashmagan bo'lsam, tog'alarining o'g'limi, ammalarining o'g'limi, qarindoshlari xullas. Adashdim shekillik. Ammalarining o'g'li. Zubayr ibn Avvom. Shu kishi qo'shnilari bilan bog'larini sug'arishlikda suvni talashib qolishadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ularning gaplarini eshitib, "Birinchi Zubayr sug'arsin, keyin sen sug'arasan" deydilar. Shunda haligi odam payg'ambar alayhi salatu vasallamga, "Ha, ammangizning o'g'lida, o'shanga unga beryapsiz-da" deydi. Bu gap bilan murtad bo'lyapti aslida. Payg'ambarning shaxsiy manfaatlari dindan ustun turadi degan da'voni qilyapti, murtadlik. Lekin payg'ambar alayhisalomni o'ldirmadilar. Xo'p, u hadisdagi Abu Dovuddagi hadisdagi "Man baddala dinahu faqtuluh" hadisi nimaga ishora qiladi?
Nimaga ishora qiladi? Demak, u payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bu gap bilan dinning siyosiy chegaralariga siyosiy ma'noda asos qo'yganlar. Xiyonat jazosiz qolmasligi uchun kelajakda payg'ambar alayhi salot va salom dunyodan o'tganlardan keyin xilofoy roshidinlar davrida murtadlik jamoa sifatida boshlangan. Katta-katta qabilalar islomdan chiqishi boshlagan. Endi Muhammad o'ldi, bizga dinga hojatimiz yo'q. Ilgari Muhammadga zakot berardik. Endi zakot yo'q deyishgan. Shunda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu dinning jiddiyatini saqlashlik uchun murtadlarga qarshi jihod e'lon qilganlar. Yuqoridagi oyat La ikroha fid din, dinda majburlash yo'q, bu musulmon bo'lmaganlarga tegishli. Tushundik buni. Musulmon bo'lgandan keyin islom amallariga amal qilish kerak. Eng katta insonlar ichida eng katta xilalardan biri shu. O'zini, "Yo, men dinni yaxshi tushunmasdim-da, menga hech kim dinni o'rgatmagan edi-da" deb jinoyat qiladi ko'p odamlar. Hayotingizga ham e'tibor bering. Bunday odamlar topiladi. Mening hayotimda shunday voqealar bo'ldi. Bir odam mening hayotimga kirib, xiyonatning eng uchqur xiyonatlarigacha amalga oshirdi. Shu darajada xiyonat qildiki, qo'lga tushgan paytida menga hech kim o'rgatmaganda, men dinni yaxshi bilmaganman-da deb qutulishga urinyapti. Men unday odamlarni jazolamayman. Alloh jazolab, Xudo urib qo'ygan. O'shaning tarafini olib yurganlarga bu katta tanbeh bo'lsin. U odamlar hozir o'sha qilgan xiyonati bilan qonuniy asosda isbotlandi. Ularni oshkor qilish bizning ishimiz emas. Alloh urgan odamlar, Alloh ularni ko'rsatadi. Qonuniy asosda. Unda qanaqangi virus borligigacha isbotlandi. Qanaqangi virus borligigacha isbotlangan xoinlar o'shalar. Tarafini olib yuribdan u bir ikkita kampirlar. Hayot to'xtab qolmaydi. Inshaalloh robbil alamin bularning hammasi javobi bor. Lekin islom jiddiyati nima? Dinini o'zgartirganlarni o'ldiring degandan maqsad, "Oy, jiddiy bo'gin" degani u. Men bilmagan edim, esimdan chiqib qopti, qilmagin, oldin o'rgan, nima qilayotganingga javob berishligingni bilsang qilgin. Islom asoslarining barchasi sahih hadis bo'lsa, oyati karimalardagi ma'nolar bir-biriga hech qachon zid ketmaydi. Insonning sof aqliga ham zid ketmaydi. Shuning uchun murtadlarning yoki dahriylarning yo dindan umuman dinga dushmanlik qilayotganlarning bunday safsatalariga aldanmasligimiz kerak bo'ladi. Shunga o'xshagan o'rinlarda ahli ilmdan so'rash kerak. Ilm egalaridan so'rash kerak. Mana oyat bundoq, mana bu hadis bundoq kelyapti. Bularni o'zaro muvofiqlashtiraylik, nimasi buni to'g'ri kelmayapti deyish kerak. Bir dahriy sizga oldingizga ikkita oyatni, uchta hadisni tashab bir-biriga zid ko'ryapsanmi desa ishonib ketavermaslik kerak. Hadislarning, oyatlarning sabablari, mantiqlari, ilmiy asoslari bor. Uni agar isbotlab bera olmaganimizda edi, unda gapirsangiz bo'lardi. Bu din asossiz bo'sh din deb. Bunaqa emas. Islom dini ilm asosiga, jiddiyat asosiga o'rnatilgan. Qisqaroq shu gapni gapirmoqchi edik. Qishlog'imiz to'g'risida ham biroz xabar berib ko'rsatay dedim. Yaxshi qishloqda men, havolar toza, bahor bu yog'i. Inshaalloh robbil alamin biror haftalarda Toshkentga ham borsak kerak. Mavzuga aloqador dildan suhbat mavzusida ham balki savol-javoblar bo'lsa, biroz vaqtimiz bor. Asrga asr debman, shomga asr o'qiganmiz. Savollar yo'qmi?
Salom bergan birodarlarimizga va alaykum assalom va rahmatulloh. Nosirxon Muhammadjonov degan birodarimiz so'rabdilar, dahriylar kim debdilar? Dahriy o'zi aslida dahriyun arabcha so'z. Biz bugungi kunda ateist deyapmiz. O'zi teist iymonli odamlar, ya'ni ishonch Allohning borligiga ishongan odamlar deb teist deyiladi. Deist, teist shunaqa ma'noda. A bu inkor artikli. A teist degani iymonsiz degani, dahriy degani. Ya'ni ateist degani. Dahriy har bitta narsa zamonning o'ziga bog'liq degan. Dahr o'zi zamon degani. O'zidan o'zi bo'lyapti deb aqidada e'tiqodda shunga ishonganlarni dahriy deyiladi. Ateistler özlerice ateistlik dinmez deyişedir. Ateizm anık din. Allah'ın yokligiga ham işanç gerek. Juda katta işanç gerek. Allah'ın borligini ispatlayın degenden göre Allah'ın yokligini ispatlayın deyiş gerek. Çünkü asar iz turgenden ki bu iznin egesi borligiga oddiy sağlam akıl mantık işanadı. Dahriylarda oddiy sağlam mantık akıl yok. Shuning uchun ular dahriylar deyiladi. Dahriy nomini klassik ateizmdan olishgan. Klassik ateizm hali u paytda Big Bang teoriyasi yuzaga chiqmagan. Dahriylikning klassik tushunchalariga ko'ra qidam nazariyasi bor. Qidam deydi. Dunyo abadiy. Dunyoning boshi yo'q deyishgan shu dahriylarning dodalari, oldingilari. Dunyoning boshi yo'q, hamma narsa shunda keladi, oxiri ham yo'q, shunda davom etadi deyishgan edi. Keyin o'zlaridan fiziklarni ichida Big Bang teoriyasi yuzaga chiqdi. U qatdan chiqdi? Koinotning kengayib borayotganligini kuzatishdi. Kengayishlik masofasini orqaga qaytarishganda 13.8 milliard yil oldin hamma narsa bitta bo'lganligi teoriyasi o'rtaga chiqdi. Hozir buni inkor qiladigan hech bitta nazariya yo'q. Big Bang'ni hamma tan olibdi hozir. Ilmiy asosda to'laqonli isbotlanmagan taqdirda ham, lekin katta portlash bilan butun dunyo, olam borliq paydo bo'lgan deyshapti. Ya'ni bu nimani keltirib chiqadi? Ateizmni klassik nazariyasini cho'ktiradi bu. Cho'kdi shu gap bilan. Big Bang o'zlarini o'zlari inkor qilishdi. Dahriy degan tushuncha o'sha paytdan olingan. Ya'ni qidam voqiyasi. Hamma narsa yer, quyosh, oyga bog'liq. Bular aylanaveradi, aylanaveradi. Bular tugamaydi, hayot davom etadi. Dahriyun, ya'ni zamon hamma narsani hal qiladi degan gap uchun bular nisbat bo'lib qolgan. Hozirgi kunda endi ateistlar deyiladi. Bizdagi ateistlarni yoniga benomus ham qo'shib qo'yasiz. Benomus ateistlar. Husayn Nazar degan birodarimiz bir kun bir mehmondorchilikka borar ekanmizda, qora aka qaynatma sho'rva qilib debdilar. Yaxshi bo'ladi. Bizni qaynatma sho'rvani singari qaynatma sho'rva yo'q. Gapimga javob beraman. Bizni karkidonning qaynatma sho'rvasini ichgan odam, mana Toshkentda Ko'kteray degan joy bor. Ko'kterayda juda ko'p bizni qishloqdan odamlar ko'chib ketgan eski paytda. Rossiya zolimlarining zulmi paytida butdan qochishgan ko'p yaxshi odamlar. Ko'kterakka joylashib juda ko'p odam Ko'kterakda, Ko'kterak atroflarida karkidonliklar joylashgan. Shu bizga kelishib, suvni olib, go'shini olib, hamma narsasini olib borib, Ko'kterakda ham sho'rva qilishib o'xshatisha olmayapti. Mashhur shu sho'rvamiz, xullas. Qiziq gap sifatida gapirdik buni. Albatta mehmon bo'lib kelganlarga sho'rva qilib beramiz inshaalloh. Hop. İnternetimiz yomon emas ha? Bizning qishloqda yaxshi internet ham. Alhamdulillah.
Bitta yangilik aytay. Menga Suriyadan telefon qildi bir bola. Nomini aytmayman hozir. Suriyada ekan. Men Allohning mujohid sherlaridanman. Sizni jihad uchun Suriya maydonlariga chaqiraman deb boshlab gapni boshladi. Keyin u bilan biroz gaplashdim, suhbatlashdim. Taxminan 20-25 minut atrofida suhbatlashdim. Suhbatini hammasini yozib oldim. Ya'ni yozib olganimni sababi bu bunga o'xshagan vaziyatlarda musulmonlarning shani islom nomi bilan juda ko'p islomga nisbatan ta'na yetkazishlikka sabab bo'layotgan bu yosh bolalarni ilmiy asoslari yo'qligini isbotlash uchun yozdim va o'ziga aytdim, suhbatingni yozib olyapman dedim. Va suhbatning oxirida u menga va'da berdi. Xato qilyapgan ekanman, jinoyat qilyotgan ekanman. Onasi Turkiyada ekan, qaytaman bu yerdan. Birinchi aytdi, qaytishimga iloji yo'q dedi. Nima bo'lsa ham qayt dedim. Tavba qil dedim. Va'da berdi, 20 kunni ichida Turkiyaga qaytib kelib, onasi bor ekan, dadasi dunyodan o'tgan ekan, Alloh rahmat qilsin. Yolg'iz bir onasi bor, Turkiyada ekan, o'zi bola 14 yasharlik bola. Tavba qildim dedi menga, aytdi, yozuvda turibdi hammasi. Faqat dedi, yozgan yozuvlarimizni dedi, nomimni aytib chiqarib yormang turing, dedi. 20 kun muhlat berdim. 20 kunni ichida Turkiyaga qaytib kelib, onasini oldidan menga telefon qiladigan bo'ldi, ya'ni messenjerdan. Tavba qilib shu terror tashkilotlaridan chiqishlikka va'da berdi. Bu yaxshilik, xursandchilik. Duo qilamiz, Alloh unga najot bersin. Botil odamlarning qo'liga tushib qolib, qurbon bo'lib ketishligidan Alloh asrasin. Shunaqangi qaytib, tavba qilib, 14 yosh. O'ylang, 14 yosh bolani qo'liga qurol berib odam o'ldirtirishyapti. Alloh taolo tavba nasib qilgan bo'lsin. Ya'ni botil xato yo'ldan chiqishligini nasib qilsin. Bu ham bir yaxshilik, yangiliklardan shunga aytib qo'yay dedim. Yana o'zimizni birodarlarimiz bizga salom alik qilib turgan yoki bizni eshitib turgan ko'p birodarlarimizning qalblariga ba'zan shubhalar tushdi. Mening ba'zi boshimdan o'tgan bir yil ichidagi ba'zi hodisalar to'g'risida. Vallohi, tallohi, billahi, Allohga qasam ichib aytamanki, men qilgan ishlarimda yuzim qizaradigan bir ish qilmaganman. Shariatim nimani buyurgan bo'lsa, halol nima bo'lgan bo'lsa, o'sha ishni qilganman. Va xiyonatga uchradim. Orqamdan pichoq urildi. Orqamdan pichoq urgan xoin xiyonatchilarga atrofimizdagi xoinlar yonma-yon qo'shilishdi. O'zi odatda xoinlar bilan xoinlar birlashadi. Adolatli odam xoinlar ichida yura olmaydi, ko'p yura olmaydi. Xiyonat aniq bo'ldi va bugungi kunda asosan e'tibor bergan bo'lsangiz, dahriylar o'sha voqealarni kavlab, o'sha xoin xiyonatchilarning tilidan olgan xiyonat gaplari bilan bizga nisbatan har xil gaplarni qilishyapti. Bu bizning yutug'imiz. Alloh taolo ularning tili bilan bizga zafar beryapti aslida. O'sha xiyonat hodisasi bo'yicha menga xiyonat qilgan odam sudda to'xmatchi deb topildi. Men uni e'lon qilib, oshkor qilib orqasidan yurayotganim yo'q. Sud bo'ldi, sudda uni tuhmatchi deb bo'yniga qo'yishdi. Ma'muriy javobgar bo'ldi. Hozir 1 yil ichida yana bitta tuhmat qilsa qamalib ketadi u. Menga tuhmat qilgan odam 1 yil ichida yana bitta tuhmat qilsa, menga nisbatan yoki kimga bo'lsa ham tuhmat qilsa, ustiga kim yozsa qamalib ketadi. Hozir ma'muriy javobgar. Va u odamning haqiqiy ma'noda, haqiqiy o'sha harom iflos jinoyat ma'nosida, xiyonat ma'nosida qilib yurgan ishlari sijillik fosh bo'ldi. Dalillarim qo'limda turibdi. Men oshkor qilmayman uni. Alloh uni o'zini bilib o'ziga muomala qilsin. Men buni nimaga aytayapman? Atrof chekada shunga o'xshagan mavzular bo'lgan bo'lsa, qalbimizga tushayotgan shubhalarni aratish uchun aytayapman. Shubhalanmang. Alhamdulillahi robbil alamin haq g'alaba qozonadi baribir. Biz g'alaba qozonamiz inshaalloh haqda tursak. Keyin shuni yaxshi bilish kerak.
İslam'ın tabiatı galaba kazanadı. İslam galaba kazanadiganlarning dini. Bizning vazifamiz nima? İslam'da bo'la bilish. Haqning ustida tura bilsak, biz o'sha İslam'ın g'alabasidan nasibador bo'lamiz. Biz sababli İslam g'alaba qilmaydi. İslam sababli biz g'olib bo'lamiz. Shuni yaxshi bilishimiz kerak. Shubhalanmang. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mahzun bo'lmang. Suskashlik qilmang. Siz g'olibsiz. Agar mu'minlardan bo'lsangiz deydi Alloh taolo. Siz oliysiz agar mu'minlardan bo'lsangiz. Mu'min bo'lib turbersak bo'ldi. Tuhmatchilar tuhmatini qilsin, shallaqilar shallaqligini qilsin, oxir baribir g'alaba musulmonlarga bo'ladi. Iymonga bo'ladi. Har xil sahifalar ochib olib faqat men haqimda, biz haqimizda, islom haqida yoki boshqa musulmonlar haqida fitnalar tarqatayotganlarning fitnasiga qalbingizga shubha tushmasin. Shaxs bu joyda muhim emas. Bu joyda iymon muhim, islom muhim. Biz vazifamizni qilib boraveramiz. Biz baribir g'alaba qozonamiz. Chunki bizning mansub bo'lgan dinimizning tabiati g'alaba. Shuni ham yaxshi bilib qo'yishimiz kerak. Hali bu hodisalar yana inshaalloh robbil alamin shu ketishda hali ochiladi. Ko'p odamlarning kim ekanligi ochiladi. Kim ekanligini, nima qanaqangi pastkashliklarga qo'l urganlari hali ochiladi hali. Bizga nisbatan tuhmat qilganlar hovuchlarini yalab o'tirishibdi, nima qilishlarini bilmay. Xo'p. Savollarimiz ko'rinmayapti yana. Jahongir Najmiddinov aytibdilar, Zubayr ibn Avvom radhiyallohu anhuning ammaning o'g'li ham bojalari bo'lgan deyaptilar. To'g'ri. Adashgan ekanman boshida, keyin to'g'riladik. Jamolxon Bahodir degan birodarimiz, ustoz savol bor, musofirga nafil ro'zasi haqida aytib bering debdilar. Musofir odamga ro'za nafil ro'zasini makruh deganlar. Musofir odam nafil ro'za tutmagani ma'qul deganlar, sababi musofirning yotar joyi, turar joyi, kelar joyi, boshiga keladigan qiyinchiliklar ma'lum emas. O'zi qiyinchilikda bo'ladi. Ro'za odam ham jismonan bir oz quvvatdan qoladi. Shuning uchun nafilni safardagi odam tutmagani ma'qul deyishadi. Lekin o'zi ko'tara olsa, imkoniyati bo'lsa, quvvati joyida bo'lsa. Va in tasumu khayrul lakum deb Qur'oni Karim oyatda aytgan, roza tutsangiz o'zingizga afzal degan. Bu farzga aytilgan, lekin imkoniyati bo'lsa tutaveradi. Qiynalib qolsa, lekin nafil roza shart emas musofir odam uchun. Hovlini so'rashibdi, ota hovlimi deb, ha. Shu joyda tug'ilganmiz, shu joyda katta bo'lganmiz. Karkidon qishlog'i bizning qishloq. Karkidon deganda ko'pchilik karkidon hayvonini tushunadi. Bizning karkidonni tarixini ota-bobolarimiz eskilardan, qadimlardan surishtirganmiz. U hayvonga aloqasi yo'q. Karki degan bir joy bo'lgan Turkmanistonda deyishadi. Bir 3-4 xil gap bor shu qishlog'imizning nomi haqida. Karki degan. U Turkmanistondan yo'lga chiqib, bu Amur Timurni askarlari, yaxshi lashkarlari deyish o'sha Turkmanistondan olib, ularni olib kelib, bu joyda mana ko'rsatdim suvni. Suvlik yaxshi joy bo'lgani uchun bu joyga joylagan deyishadi. Va qayerdan keldinglar degan savolga ular Karkidan deyishgan.
Karkidan keldik. Karki degan joydan keldik degan ma'noda karkidan deyishgan. Shu bilan karkidon, karkidon bo'lib ketgan degan gap bor. Tarixini endi juda asosli ravishda emas. Qishlog'imizning nomining karkidan bo'lishligiga sabab shu degan ota-bobolarimizning gaplari bor. Hamid A degan bir birodarimiz musulmon bo'lsalar birodarimiz musulmon bo'lmasalar bir kishi bizni deli deyaptilar. Deli emasmiz. Ismi Gul degan singlimiz aytyaptilar, sho'rvani retseptini ham berarsiz domla debdilar. Sho'rvani yeyishi bilamiz, qilishi bilmaymiz lekin. İnternetga qo'ysak kerak suhbatni. Savollar bo'lsa, savollarni beringlar. Jahongir birodarimiz salom beribdi. Va alaykum assalom rahmatulloh. Dubaydagi birodarlarga salom ayting. Duoda eslab turinglar bizni. Ibn Hikmatullah degan birodarimiz yana meni haqorat qilyaptilar. Shaxsiy haqoratlarini kechiramiz mayli. Bizni xoin deyaptilar. Xoinligingizni tan oldingiz, mashaalloh debdilar. Avval bergan tashxisimizga ko'ra bular o'sha odnoklassnik odamlari. Odnoklassnik degan sahifani odamlari. Ya'ni saviya yo'q. Saviya bitta gapni gapirsangiz tushunishmaydi. Men xoin bo'lsam kimga xiyonat qilyapman? Kimga? Kimga xiyonat? Musulmonlarga xiyonat qilyapman. Hech kimni nomini gapirmadim, hech kimni adresini gapirganim yo'q. Faqat tavba qildi. Qurol ko'tarib olib musulmonlarni fitnasiga aralashib qolgan odam tavba qilib qaytishligiga menga va'da berdi. Men alhamdulillahi robbil alamin bu bilan u odamning tavbasiga agar sababchi bo'lib qolsam Allohimdan ajr umid qilaman. Shaxsini tanimayman, kimligini bilmayman. Menga messenjerdan chiqib, meni Shomga da'vat qiluvdi. Men uni o'sha Shomdagi fitnalarga aralashib qolganligini isbotlaganim uchun u o'ylanib qoldi. Hozir tashab qaytib kelmoqchi. Inshaalloh qaytib kelsin. Qaytib kelib musulmonlarga foydali ish qilsin. Ibn Hikmatulloh birodar bu xiyonat deyilmaydi. Xiyonat umuman boshqa narsa. Xiyonat musulmon odamning ishi emas. Tushunmasdan xiyonat xoin devormang, to'g'ri emas. Oy poshsha degan singlimiz yoki opamiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum ustoz, savolim bor edi. Men ertaga niyat qilmoqchi edim, lekin nafil ibodatlar juma kuni boshlab bo'lmaydi nafil deyishyapti. Debdi, to'g'ri. Juma kuni boshlamaslik kerak. Yo, payshanbadan bugundan boshlaganingiz yaxshi edi. Juma shanbadan boshlamagan ma'qul. Yakshanba, yo, dushanba, payshanbadan boshlagan yoki boshqa kunlardan boshlasangiz yaxshi. Muzaffar Ismoil degan birodarimiz katta fitnaga uchrabsiz debdilar. Balki bu fitnadir. Balki imtihondir, darsdir. Balki bizga bu inshaalloh ne'matdir buni hali bilmaymiz lekin hozirgi holatda
sodir bo'layotgan hodisalarning oqibatiga ko'ra biz yutuqqa chiqdik. Alhamdulillah robbil alamin yutib chiqyapmiz. Kim kimligini bilyapmiz. Alhamdulillah Alloh taolo bizlarni bu fitnachilar, fasodchilar, fohishalar, iflos, jirkanch odamlarning oldida yuzimizni yorug' qilib turibdi. Ya'ni o'zimizni birodarlarimiz oldida ham yuzimizning yorug'ligini ko'rsatib turibdi. Bizni tanigan, bilgan odamlarni ichida bu ishlar to'g'risida hech kim bizga shubhaga borgani yo'q. Bildi biz, bilardi kimligimizni. Faqat atrofga shu shubhani tarqatgan iflos odamlar o'zlarining iflosliklarida davom etib ketishyapti. Bir kun kelib, inshaalloh ular ham javobini beradi. Xo'p, Ali degan birodarimiz, ustoz meni kechiring. Men oldin siz haqingizda yomon gumon qilgan edim deb biroz maqtov gaplarni gapiribdilar. Alloh taolo sizni rostgo'ylardan bo'lishga o'zi yordamchi bo'lsin. Bizlarni siz maqtagan maqtovga loyiq insonlardan bo'lishimiz nasib qilsin. Aybimiz, nuqsonimiz o'zimizga ayon. Bunga o'xshagan uzr, ma'zur, rozi bo'ling degan xatlar bilan to'lib ketdi messenjerim. Ko'pchilik shu voqealar, hodisalardan keyin bir oz hissiyotga berilib xato qilganlar kechirim so'rab uzr so'rayapti. Men to'g'risi bir necha marta qaytaryapman. Shaxsiy adovatim yo'q hech kimga. Dinimga, shariatimga, iymonimga bo'lgan dushmanchiliklarni tavba qilgan odamlar bilan billaman. Qiyomat kunida buni tortishib o'tiradigan gap emas. Albatta kechiraman. Bilmagan odam bilmasdan yomon ko'radi. Bilib, tanib, sekin asta asl haqiqatni ko'rsangiz, juda ko'p narsalarda xiyonat borligini ko'rasiz. Ya'ni Facebook shunday joyki, eng shaqol odam ham o'zini mart deb qo'ya oladi. Uni surishtirmasdan kimligini bilmay turaverasiz. Tuppa tuzuk ayolni ma'lum bo'lishchi shu kunlarda o'zini juftiga, eriga psixotrop dorilar berib yurishi fosh bo'ldi. Yana ba'zi shunaqa odamlar bor, bitta ayol kelib menga erini shikoyat qildi. O'sha ayolim orqali boshqa bir paytlari endi ancha bo'lgan. Uning gapiga ko'ra eri terrorist. Uning gapiga ko'ra men kimgadir borib sotishim kerak uni tushunchasida. Xotinning gapiga kirib o'zini erini jinoyatchi, terrorist deb begona odamlarga gapirib yuribdi. 3 ta balası bor o'sha eridan. Agar shu voqealarni borib eri bilan gaplashsangiz, u xotinning g'irt iflos xotin ekanligi chiqadi. Chunki eridan shikoyat qilishlik uchun biroz ayolda xiyonatdan nasiba bo'lish kerak. Pokiza ayol, haqiqatda iymoni solih bo'lgan ayol eridan shikoyat qilmaydi tashqariga. Fatvo so'rash u boshqa narsa, mayli fatvo so'rar, lekin eridan shikoyat qilib, uni xiyonatda, jinoyatda ayblab, uning sirlarini tashqariga chiqarish haqiqiy xiyonatga nasibador xotinning ishi. Bor, ichimizda yurib tushgan odamlar bor. Ko'zimizni ochaylik. O'shuning uchun ishonib ketmaslik kerak. Ayol kishi ekan deb ko'z yoshiga aldanmaslik kerak. Voqiyani, hodisani real o'rganib chiqish kerak. Ikkinchi tomonni eshitish kerak. Alhamdulillahi robbil alamin. Halilulloh Umarxon Isakov degan birodarimiz do'zax ahlining aksari ayollar debdilar. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Mirojda jahannam ahlining aksari ayollar ekanini ko'rganlarini aytganlar. Tavba qilinglar, Allohga taqvo qilinglar, sadaqa qilinglar deganlar ayollarga. Ayollar so'rashgan: "Ey Allohning rasuli, nimaga biz ko'pimiz jahannamda bo'lamiz?" deganda takfirnal ashira va tuksirnal la'na deganlar. La'natni ko'paytirasizlar va o'z eringlarga nonko'rlik qilasizlar deganlar. Nonko'rlik oddiy erning olib kelgan narsasiga nonko'rlik qilishlik jahannamga olib boradigan bo'lsa,
tasavvur qiling. Oddiy eriga nonko'rlik qilib, noinsoflik qilishligi jahannamga olib boradigan bo'lsa, erga xiyonat qilganlarning holiga voy. Eriga orqasidan pichoq urayotganlarning holiga voy. Buni yaxshi anglab bilib olish kerak. Ha, buni boshqa ma'noda hadis ham bor yana. Jannatda ham ayollar erkaklardan ko'p bo'ladi. Jannatda ham erkaklardan ko'ra ayollar ko'p bo'ladi. Har bir erkakda ikkitadan ayol bo'ladi. Bir tomonni gapirib turib, ayollarni noumidlikka tushirmaslik kerak. Soliha, qonita, muslima, muhsina ayollarimiz ham ko'p. Alhamdulillah. Bekzod Saidbekov degan birodarimiz ustoz soqol qirish harom amalmi debdilar. Soqol masalasi ijtihodiy masala. Imom Shofiyiy rahimahulloh juda yengil olganlar, soqolni odatiy sunnatlardan deganlar, mustahab olsa ham bo'laveradi, qo'ysa ham bo'laveradi deganlar bu ma'noda. Lekin bizni hanafiylarda soqol qo'yish vojib. Dalilini so'rashyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam soqolni hech qachon olmaganlari dalil bo'ladi vojibligiga. Va soqolni qo'yinglar degan hadislar bor. Mo'ylovni qisqartiringlar, soqolni qo'yinglar degan hadis bor. Va qirish harom amal. Buni o'sha lizvada qirilsa harom amal, ayollarga tashbih bor bu joyda. Mashinka solib yurishlikni o'sha ishda ishlaydiganlar ijozati bor deydi ba'zi ulamolarning fatvosiga ko'ra. Holatga qaraladi. Sovuq emasmi debdilar. Biroz sovuq tushdi. Kechroq bo'lganda sovuq tushadi bizda. Dostonbek To'chiyev degan birodarimiz ota-onamning haqlariga hidoyat so'rab duo qiling debdilar. Alloh taolo qabul qilsin. Alloh subhanahu va taolo sizdek farzandni yetishtirgan ota-onalaringizga o'zi hidoyatni ato qilsin. Dunyoda saodatni, baxtini ko'rishlikni, ibodatning lazzatini tuyishlikni nasib qilsin. Oxiratda ham jannatlarda ota-onalaringiz bilan, yaqinlaringiz bilan birga bo'lishlikni Xudo taolo nasib qilsin. Xo'p. Bismillah. Valisher Behzodovich degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Bizning kasbimiz kasbchilik. Bizda cho'chqa terisi ishlatiladi. Shunga fikringiz oldindan rahmat. Biz Rossiyadamiz debdilar. Bunga meni shaxsiy fikrim yo'q. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo cho'chqani harom qilgan. U joiz emas, mutlaq harom ish. Bunga shaxsiy fikrni hech kerak yo'q. Husayn Muhammad degan birodarimiz, domla bu dahriylarning sizga shaxsiy xusumati bormi? Nima uchun faqat shaxsingizga tosh otishyapti debdilar. Shaxsiy xusumati ham bor va ilmiy maydonda hech qachon ro'baro'da bahsda yengisha olmagan. Yengisha olmaydi ham, chunki bizni taxassusimiz bu, o'qiganmiz va dahriylikning ilmiy asosga hech qanday suyanchig'i yo'qligi uchun ularga alam qilgan. Nomart odamlar ilmiy asosda bahsda yengilganligi uchun bular nomardlik yo'liga o'tadi. Nomardlik bilan har turli asoslarda bizni shaxsimizga osirib yurishibdi. Qo'llardan hech narsa kelmaydi. Xotirjam bo'ling.
Nosirxon Muhammadjonov, insonga jin kirishligi hammabali mazhabida, Hambali mazhabida aytilgan ekanmi debdilar. İnsonga jin tegishligi to'g'risida, insonga jinning ta'siri to'g'risida masala kiradimi, kirmaydimi, tegadimi masalasi ixtilofli masala. Mujtahidlar ixtilof qilgan. Mutazilalar jinni insonga ta'siri yo'q deyishgan. Ahli sunna jin insonga tegadi, ta'siri bor deyishgan. Ta'sir qanaqa ma'noda? Shu vasvas ma'nosida, uning ruhiyatiga ta'sir o'tkazish ma'nosida bor. Lekin jin kirib insonni boshqarishligi to'g'ri emas. Unaqa gap yo'q. Bugungi kunda ko'p rivojlangan o'zini jinkash deb hisoblab olib, bitta odamni o'tkizib olishib, uni ichingda 20 ta jin bor ekan deb 10 tasini chiqardim, YouTube'da ko'rdim, o'zim guvohi bo'ldim, jin og'zidan gapirdi. Bularning hammasi fitna. Fitna bulardan to'xtatish kerak, bulardan uzoqlash kerak. Agar shu narsani esdan chiqarishyapti jinkashlar. Agar bir kishining ichiga 20 ta jin kirib olib, uni benamoz qilayotgan bo'lsa, qiyomat kunida u javobgar bo'lmay qoladi-yu. Jinoyatlar qilinadigan gunoh ishlarga hamma jinga to'nkab ketaveradi. Jin kirib olgan dedi, ichimga 26 ta jin bor ichimda. O'sha qilgan bu jinoyatni deb turaveradi unda. Yo'q, unaqa emas. Har kim javob beradi o'zi. Jin vasvas qiladi, bo'ldi. Ta'sir qilmaydi unaqa, ya'ni boshqarmaydi odamni ichiga kirib olib. Sohid Zakirov birodarimiz qaysi tumanda joylashgan domla debdilar? Namangan viloyati Chust tumani Karkidon qishlog'i. Akbarjon Sirojiddinov degan birodarimiz tarmoqli marketing haqida so'rayaptilar ekan. Tarmoqli marketing to'g'risida bir soatdan oshiqroq suhbat qilganmiz. Bizni Telegram kanalimizga kirib, shabakaviy, ya'ni marketing, ya'ni tarmoqli marketing to'g'risidagi suhbatni qidirib ko'ring. O'sha joyda batafsil to'xtalganmiz. 7 xil, 8 xil uslubini aytganmiz, nojoizligini ko'rsatib berganmiz ilmiy asosda. Koreyadan salom bergan Oybek Nizom birodarimiz, va alaykum assalom rahmatulloh. Koreyadagi hamma birodarlarga ham bizdan salomlar. Alloh subhanahu taolo bu musofirlarimizni o'zi birdam qilsin. Men Koreyaga bir borib kelganimda ko'rdim, musofirchilikdagi boshqa joylarga ham ko'pchilik aytadi solishtirganda, Koreyadagi musofir musulmon o'zbek yigitli qizlarimiz, o'zbeklarimiz boshqa joydan ko'ra jipsiroq ekan. Yaxshi bir-birlariga mehribon, hamdard, bir-birini qo'llab-quvvatlar ekan, bu juda yaxshi. Shuni yo'qotmaslik kerak. Ibn Hikmatulloh bechara ko'p anaqa qilyaptilar. Nimaligini tushunmayaptilar shekilli. Shu Ibn Hikmatullohga o'xshaganlarning dodalarini Zulhuvaysira deyiladi. Xuddi shu hozirgi qiliqlarni qilishgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qilgan ular. Adil ya Muhammad deyishgan, adolat qiluv. Qanaqa odamsan deyishgan. Xuddi shunaqa tabiat bilan keyingilar xuddi shu ishni qilishadi. Hozir biz dildan suhbatlashib gaplashib o'turibmiz. Nechta gap yozgan bo'lsalar, hammasida haqorat. Qoyillik qilmang, bid'atga targ'ib qilmang, adolat qiling, undoq qiling, bundoq qiling. Bechora. Xo'p, asab buzar, asab buzar degan profilam chiqibdi. Hissiyotga berilmang qoraka debdilar. Ajoyib insonlar bor. O'zi profil asab buzar, asab buzar. Taklifni qarang, o'zlari asab buzar, asab buzar. Menga hissiyotga berilmang deb taklif qilyaptilar.
Bozorda ba'zi xotinlar bo'lardi, men erkakman deydigan. O'sha gapga o'xshab ketdi. Xo'p, Umarxon Ibragimov. Birodarimiz, assalomu alaykum, domla, yaxshimisiz? Bir savolim bor edi. İçimlik suvlari, ya'ni Coca-Cola, Pepsi suvlarini arzonligida olib, qimmatlaganda sotaman deb olib qo'yish joizmi debdilar? Joiz. Monopoliya to'g'risida bir suhbat qilamiz, Alloh nasib qilsa. Monopoliya xalq ehtiyojida, zaruratida bo'lgan narsalarni monopoliya qilish to'g'ri emas. Olib qimmat qilib sotaman deish to'g'ri emas. Zuhriddin Jamolov, agar eridan shikoyat qilsa, nima deb javob berish kerak debdilar. Gapingizga kiradigan odam bo'lsa, eridan shikoyat qilgan ayolga tanbih berish kerak. Erini eshitmasdan turib, agar shu holat bo'lsa. Yoki eriga yetkazib qo'yish kerak, ayolingga ehtiyot bo'lgin, sandan shikoyat qilib yuribdi deyish kerak, yoki islohni harakatini qilish kerak. Ko'p ayollar to'g'ri bilmaydi, ayollarda hissiyot bor. Shikoyat qilyapti, ba'zi o'rinlarda yaxshi emas. Eridan shikoyat qiladigan ayolda yaxshilik emas u. Akbarjon Sirojiddinov Insurance Kuris klubi haqida so'ragan debdilar. O'sha marketing to'g'risida unga javob berdim. Telegramdan qidirib ko'ring. Zohid Zokirov birodarimiz, domla musofir chekda yuribmiz, haqqimizga duo qiling debdilar. Sizlar bizlarni haqqimizga duo qiling. Alloh taolo sizlarni o'zi himoyasida asrasin, o'zi yordamchi bo'lsin, hamma ishlaringizda o'zi ko'makchi bo'lsin. Alisher Umarov, xabarlar guruhi to'g'risida savol beruvdim. Ko'rinmayapti shekilli. Birlik partiyasi guruhi ekan, ochiq xalq dushmanlari ekan debdilar. Xabarlar guruhi, El Tuz, Rassom Tuz, bularning hammasi 50% dan oshiq dahriylar. Bularning ichida o'sha geylar ham bor. Iflos, jirkanch tushunchadagi odamlar, ehtiyot bo'laverasizlar. Ularni qo'llab-quvvatlash to'g'ri emas. Xalq dushmanlari ko'pi. Pul uchun ishlayotgan odamlar. Ash Qazaq degan profildan birodarimiz, assalomu alaykum aka, sizga savol. Imom Mahdi oxir zamonda paydo bo'ladi deyshyapti. Ashu gaplar to'g'rimi debdilar? Imom Mahdiyning kelishlari hadislarda sobit, ahli sunna val jamoa aqidasiga ko'ra Imom Mahdi keladilar. Bu qiyomat alomatlaridan biri sifatida ro'yobga chiqadi. 40 yoshlarida o'zlarining Mahdi ekanlarini biladilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning avlodlaridan bo'ladilar. Otalarining ismi Muhammad bo'ladi, o'zlarining ismlari otalarining ismi Abdulloh, o'zlarining ismi Muhammad bo'ladi. Mahdi sifatlari bo'ladi. Iso alayhi salatu vasallam shu Imom Mahdiga iqtido qilib namoz o'qidilar. U kishi kelgan paytida musulmonlar o'ta qattiq mazlum bo'lib turgan paytda keladilar. Va oxir-oqibat İsa alayhi salatu vasallam bilan birga İslam ummati g'alaba qozonadi. Bu katta bir tarix.
Yani gelecekte buladıkken tarih yani. Peygamber aleyhisselam başarat bilgen tarihlerden. Lekin şu cahide bir nasını işten çıkarmasılık gerek. Eğer İmam Mahdi kilseler hem biz özümüzünü vazifemizini kılmayıpken bulsak necat tapmayımız. İmam Mahdi kigellerde hem özümüzünü vazifemizini kıptırgen buluşumuz gerek. Her kim özünü vazifesini kılış gerek. Bu İslam galebe kazanışlığı anık. Lekin vazifeni kigen adam uşa galebeden nasibedar buladı. Vazifesini becermegen adam İmam Mahdi kilse, İmam Mahdi onun aldıdan çıksa, koşnısı bulup çıksa hem özü vazifeni becermese necat tapmaydı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin emekileri buptırıp Ebu Talib necat tapmadı. Ebu Leheb necat tapmadı. Ebu Cehil necat tapmadı. As ibn Vail necat tapmadı. Demek ki vazifesini becermedi ular. İman vazifesini becermedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dik zat bilen hem asırda bir cayda yaşadı. Rahmet suudan bibahra kaldı. Sufi Allah'a rahimahullah etediler. Yeter rahmet suyi kök kevkebine, yetişmez katreyi gümrah lebine, körün bu talibu Ebu Lefak'nı, uluğ derya lebideki hoşgülep'ni deydiler. Allah'ın rahmet suyu kökteki yıldızlar geçe yetip baradı. Allah haklısı. Lekin Allah haklamasa gümrah'nın lebihem namlenmeydi Allah'ın rahmet suyu bilen. Bunun misalini Ebu Talib bilen Ebu Leheb'de körün ya. Peygamber dek uluğ deryanın lebide yaşaştı. Resulullah'ın aldılarında yaşaştı. Bütün umur Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın hidayet sularından bir tamçı içayma ötüp gitti. Uluğ deryanı lebide yaşayıp huşkü leb bop gitti. Yani lebi kuruk ötüp gitti adamlar. İmam Mahdi kelişleri anık. Lekin kegellerde hamma gapı özleri halkıladı deyiş not doğru. Biz İmam Mahdi'nin kelişige iman keltiremiz. Lekin ungeçe oturmayımız. Hareketimizi işimizi kılamız. Şunday acayip hanedallarda yaşayetken adamlar var. Uşa hanedallar iman, İslam, din, hidayetten bibahre yaşaydı. Uşa hanedallar. Şunday ayollar var. İbadet hanedanıdan hıyanet bilen kaçıp çıkıp getirdi. Baxt kuşu başına konsa tipip baxt kuşunu tipip öldürdü. Bu hidayet cüda kımmet narsa. Allah subhanahu ta'ala beredigen narsa. Uşan için biz vazifemizini, özümüzün vazifemizi kılışımız gerek. Kütüp oturmasızlığımız gerek kaçan Mahdi ikilerken dedi. Hop, brotherlar bizde şom bo'lib qoldi. Masjidga chiqishim kerak. O'chirib chiqaymi yo shunda chiqaveraymi? Nima deysizlar? Savol javoblarni endi to'xtatamiz. Masjidimizni ham bir ko'rsatay dedim-da. Shunda chiqaman bo'lmasa uzilib qolmasa, inshaalloh shomga masjidga chiqamiz. Bizni qishlog'imiz bu suhbat boshida ham shuni ko'rsatgan edik. Bizda mana shom bo'lib qolyapti. Bu tomon qibla mana botyapti. Ye mashaalloh. Batareykamiz ham kamayib qoldi. Quyosh botyapti bu tomondan mana bizda. Xo'p, bu yoqdan chiqamiz. Ikkinchi eshigimizdan. Hop. Bismillah. Masjid juda yaqin bizi uyimizga. Bizi uyimizdan taxminan 50 yo 70 metr farq qiladi. Oh.
Salamun aleyküm, yaxşı mısınız? Siz iyi misiniz? Salamun aleyküm, yaxşı mısınız? Va aleyküm selam. Mana bizni soy. Hali ko'rsatganim. Juda ajoyib, yozda juda ham ajoyib bir tabiat bo'ladi bizning qishloqda. İnşallah. Va aleyküm selam. Yozda bir mehmonga chaqiraman. Tur uyushtursak bo'ladi. Masjidimizda qurilish boshlaganmiz. Bu masjid 3 asr yoki 4 asr bo'lgan. Ba'zi taxminlarga ko'ra 4 asr bo'lgan masjidni qurilganiga. Masjidimiz juda ajoyib masjid. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Tuzimiz aka? Yaxshimisizlar? Masjidda qurilish boshlaganmiz mana. Alloh nasib qilsa bunga bir xayriya ham uyushtiramiz. Mana hozir buzib yorganmiz devorlarini buzib tashadik. Endi masjidni o'zini ham buzib qaytadan qurmoqchimiz Alloh nasib qilsa. Ya maşallah. Bu kişi pahlavan bizni şu masjidimizin mutavallalaridan juda ko'p xizmat qilishgan. Alloh o'zi ziyoda qilsin. Bu kişi bizni qishlog'imizni bir faxrli hojakalaridan. Xayriyalik, ihsonlik insonlardan shu masjidda obodonchiligiga xizmat qilishyapti. Bismillah. Masjidga kirdik. Masjidimiz qorong'i. Hov, bu yerda svet yo'qmi? Svetim yo'q. Ozon aytishdimi, aytishmadimi? Xo'p. Ichkani olamiz. Ichkani ham svetini yoqing. Ichkaridan mana ko'rinyapti. Xullas qurilish boshlaganmiz. O'zbekistondagi tashabbus bilan muftiy hazratlari o'zlari ham O'zbekistondagi bismillah. Hamma masjidlar ta'mir bo'ladi, qaytadan quriladi deganlariga biz ham ilhomlanib buzib yordik masjidimizni. Endi bu qadimiy masjid endi 3 asr yoki 4 asr bo'lgan. Mana tomlarini qarang, patologlarni ajoyib ishlatishgan. Mana shu patologga, ya'ni tomga biror dona mix ishlatilmagan ekan. Bir-biriga qulib kalit qilingan, ya'ni. Alloh nasib qilsa buni duo qilib turasizlar. Xayriya ham uyushtiramiz. Inshaalloh o'shanda ko'pchilikni bir nasibasi qo'shilsa, bu masjidni chiroyli qilib, qaytadan ta'mir qilish rejamiz bor. Barchalarga rahmat. Ajratgan vaqtinglar uchun rozi bo'lasizlar. Alloh subhanahu va taolo diyonatda barchalarimizni jam qilsin. Inshaalloh keyingi suhbatimga ko'rishguncha Allohga omonat barchalaringiz. Xudoy taoloni ibodatda bardavom bo'lishda davom etaylik. Subhanaka Allohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.